Ahyo matti do'stim, yana nima qilyapti bo'ldi? Ey o'rtoq, seni sog'indim. O'zing ham kelib tez-tez xabar olib turmaysan. Asgina xabar olmasa, bilmasdan kasal bo'lib yotvolasan, o'z yoshingdan imjon bo'lsa. Mana keldim, qachon tuzalasan? Tuzalaman o'rtoq. Faqat bitta narsa so'rayman. O'zingni qo'l bola qilib pishirib beradigan tuxumingni rasa sog'indim. Bitta pishirib ber o'rtoq. Ha, do'stim, bilganingdek tuxum olib kelma, yil pishirib beraman. Do'stim kelsa koshonadir kulbam ham, do'stim bo'lsa yiroq yurar mendan ham. Mayli menga bo'lsin hammada dalam, chin do'stimdan ayirmagin Allohim. Tangrim quloq tutkil mening nolamga, do'stdan bo'lak. Do'stim, oxirgi payt sen ko'p sog'inganman. Shunaqa tez-tez ketdi. Do'stim, sen hech o'ylama. Do'stlarning har xil turi bo'ladi. Bir xili puling uchun, bir xili ayoling uchun, bir xili mansabing uchun, bir xili o'zing uchun do'st bo'ladi. Men seni qiyomatli do'stingman. Qiyomatli do'sti ko'ngilda yashaydi o'rtoq. Sog'inganingda meni esla. Men seni yoningda nima har doim. Eh, do'stim, bugun seni yana esladim. Sen meni rostdan ham yuragimdasan. Bu hayotda insonlar o'lishi mumkin ekan, lekin qiyomatli do'stlar hech qachon o'lmas ekan. Shu videoni shunaqa qiyomatli do'stlikka jo'natib qo'yamiz. Do'stim, sen meni qiyomatli do'stimsan.